Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilarimiz, Instagram, Telegram'da ve boshqa ijtimoiy tarmoqlarda bizi kuzatib turgan muxlislar yoki bir telefon yoki shu aksiyalarga qiziqadigan bir insonlar sizlarga avvalo bizi ko'rib turganlaring uchun bizga e'tiborliroq bo'lib kommentariyalarda da savollar berib yo like bosib ko'pchilikka tarqashini ta'minlab yoki insonlar sizlarga avvalo assalomu alaykum va rahmat aytamiz. Bugun sizlarga men bitta ko'p shu Telegramda ham so'rashgan, keyin o'zimiz do'konga kelib ham ko'p so'rashdi. Shunaqa meni ishxonamga statsionar telefon yo'qmi, domashniyga o'xshagan qo'yib beringan, yo'qmasam uyimga qo'yib beringan yo'qmi? Sim karta tushadigani, uzma baldiga perfektumlarga o'xshagan hali qo'yib qo'yiladigani deganlarga men bitta telefon tanishtirmoqchiman. Statsionar telefonga o'xshagan, mobilni telefon qilib ishlatsa ham bo'ladi, mashinada olib yursa ham, uyga qo'yib qo'ysa ham, ishxonaga qo'yib qo'ysa ham bo'ladigan sim karta, har qanday sim karta tushadigan telefonni tanishtirmoqchiman. Bu telefon mana ko'rinishi. Ana damashni holatda, damashni telefon deymiz bizda mana. Ko'rinishi turib kelik mana. Hop, bu telefonda sizlarga yaxshi tomoni svet o'chib qolganda ham ko'p joyda aloqa yo'qolib qoladi. Shunda ham uncha-munchaga aloqasi yo'qolib qolmaydi. Antinani zo'r shu edi. Nihoyatda imkoniyatlardan bittasi shu. Endi buni tanishtirishni boshlasam. Turibkanlik telefon mana. Bu antenna qismi. Mana endi orqa tarafini ochadigan bo'lsak, orqada mana akkumulyatori bor. Sababi doim to'kda turish shart emas bu. Svetsiz ham 1 kun, 2 kun, 3 kun zaryadkasi yetaveradi. Endi svetli joyda bo'lsa, svetga suqib ishlatsangiz ham bo'laveradi, akkumulyatorni olib tashlab ishlatsangiz ham bo'laveradi. Akkumulyator bor paytda mashinaga solib olib yursangiz ham bo'laveradi. Har qanday tog'li, har xil joylarda ham antennasi anchagina boshqa telefonga nisbatan yaxshiroq chiqadi. Ishxonaga ham qulay qo'yib qo'ygan. Ana sim karta tushadigan razyumi bor ichida. Ana hozir bitta sim kartani solamiz. Sim kartani mana solamiz. Ovozlarni ham bir ko'rishimiz mumkin. Mana krishkasini yopamiz. Ana. Mana endi yoqamiz mana. Mana yonyapti. Mana antennani ushlashi mana. Mana antenna. Ko'rdingizmi? To'la. Antennani zo'r shu edi. Ovozlari ham baland. Shu holatda sizga vizip kelsa, qo'ng'iroq kelsa, shunday qo'ng'iroqni sen tugmasi bilan olsangiz, gromkisda ham baland gaplashib turishingiz ham mumkin. Xolos siz turibgani olgan holatda bemalol gaplashishingiz ham mumkin. Hamma tomonlama imkoniyatlari bor. O'sha telefonni singari ishlayveradi, bemalol misol xohlagan klavishingizni bosib turib, jo'nash tugmasini bossangiz, bemalol raqam noto'g'ri berilgan. Iltimos. Ovozni ko'rdingizmi? Mana eshityapsizmi mana? Mana nomerni yozib mana qulog'im. Shunaqa balad hali uncha-munchalik uyda yosh katta, quloq og'irlashib qolgan odamlar uchun ham juda qulay. Narxlari ham arzon. Kelinglar, bemalol bizning do'konimizda bor. Keyin yana nima demoqchiman? Opisaniyada Telegram gruppamizni yozib qo'yapman. Telegram gruppamizni topib, kirib, bemalol qo'shilib, o'sha yerda boshqa narxlar bilan tanishishingiz mumkin. Doimiy mijozlarga albatta chegirmalar bor, albatta kelishlaringiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmanglar. Yoqmagan bo'lsa, dislike bosib qo'yinglar. Podpisatsiya bo'lmaganlar, podpisatsiya bosinglar. Savollar bo'lib qolsa, kommentariyalarda qoldiringlar. Izohlarga qo'shimcha kerak bo'lsa yoki yana nimanidir qanaqadir mahsulotlarimizni
sotayotgan tovarlarimizni obzorlari yoki masalan tahlillari kerak bo'lib qolsa, shular haqida savol berishlar ham mumkin. Ko'rib qo'limizdan kelganicha, juda bir dahshat bo'lmasa ham qo'limizdan kelganicha bir qishloqchasiga tushuntirib ko'rsatib o'taman. Yoqqan bo'lsa bemalol kelishlari mumkin. Mana telefon. Rahmat e'tibor uchun, katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda kechiktirmasdan, uzoq kuttirmasdan chiqarish harakatini qilamiz. Rahmat sizlarga.